Ha, mahallani obodonchiligiga qarash. Ayya, menga qo'y yag'in. E, assalomu alaykum, rais buva. Oma aytib qo'ying, 2006lar. Sumalak qilishyapsanlar ekan, tut qatorda meni teraklarimni kesishadigan bo'lsang, plampayadan sakrab uraman. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p bo'ladi, rais buva. Ole, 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 mahkam jo'ra. Ha, nima deysan? Ya, Inderjit, futbolni qayerda ko'ramiz? Qanaqa futbol? Ha, bugun O'zbekiston o'ynaydi. Senda bir vatan shukuhi bormi? Bir vatanni his qiladigan qalbing bormi yoki bedapayami qalbing? Ha, bu his qilish kerak-ku. Adoyim bo'lganmiz seni O'zbekiston deganda bunday jullaring tikka bo'ladimi? Bir his qilasanmi O'zbekistonni o'yinini ko'rasanmi? Ha? Men sen bilanchi Abduqodir to'yidachi Hollindga nos chektirmoqchi edim. Endi ko'rasan sen. Sendaqa mahallada haydab yuboraman. Qanaqa futbol? Qizim boshlandi-yu. Hurmatli hamqishloqlar, og'izocharga uqalanmasdan Sariq bola pizzadan заказ qilinglar. 119 mingga Ramazon seti, 4 kishi bemalol kekirib to'yadigan Uno, dos, tres. Hala Madrid deb nomlangan pizzalar. Ichida ikkita suvimiz hamda ikkita xurmoyimiz hamda 1,5 litrlik kolamiz bor. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bugun futbol. Bu mahalladagilarga aytdim men, kishi boshiga pul yig'aylik. Mejikni oldida turib, open byudjetga ovoz berib, mahallani asfalt qilaylik dedim. Nima dedi? O'zimiz ovoz beramiz, o'zimiz ovoz. Qo'y yag'ma ovozini ham yiqqan yo'q. Yashamaylik ekanda.